Assalomu alaykum. Bugun biz Sausen uch elektron tahrometri yordamida razbivka funksiyasidan foydalanishni ko'rsatib o'tamiz. Razbivka funksiyasi bizga olingan nuqtalarni yoki bo'lmasa koordinatasi bizda bor nuqtalarni aniqlash uchun obyektni aniqlash uchun kerak bo'ladi. Elektron tahrometrimiz ishchi holatga keltirilgan. Biz menyu tugmasi orqali razbivka funksiyasiga kiramiz. Ishlaydigan proyektimizni tanlaymiz. Mana bizdan включить створоуказатель функциясы чыкты. Окей деп ясабыз. Хоп. Бизде 3-та 3 хил разбивкада ишлашимиз мүмкүн болот, дейби? Биз ар дайым координата разбивканы тандайбыз. Иштеткен проектибизде нукталарыбызды открыть тугмасы аркылуу өзүбүзгө керек нуктаны тандап алышыбыз мүмкүн. Hozir ikkinchi nuqtani tanlab ekranga chiqaramiz. Visata atrjatil 0 qoladi va razbivka tugmasini bosamiz. Mana bizda ekranda 12 gradus 53 minut 54 minut ko'rsatyapti. Unda расстояниямызды көрсөтөт, дирекцион кылыны көрсөтөт. Хоп. Дальше тугмасын басканыбызда бизде мана чапка 13 градус 38 минут 26 секунд бурушумузду сурайтты чап томонга. Чап томонга каратабыз. Электрон тахрометрибизди бурабыз. Измерить тугмасын басабыз. Хоп. Яна 7 градус burishimizni so'rayapti. Dalshi 44 santimetr, chapga 57 santimetr, pastga 1 metr 86 santimetr pastga tushishimiz so'rayapti bizdan. Градус бойынша тоғырлау алып ана измерит тугмасын босамыз. Тор миллиметр пас келепті бізден. Хоп, мана разбивкамыз шу көрінішті амалге ошалды. Біз мана ман бұл F3 tugmasini bosganimizda koordinatalarni chiqaradi hamda bizni xato qilgan xatoligimizni ko'rsatib beradi shimolga va balandlik bo'yicha x y bo'yicha xatoligimizni ko'rsatib beradi. Следующий tugmasini bosib biz keyingi nuqtamiz koordinatasiga o'tishimiz mumkin. Xo'p, открыть tugmasi orqali proyektimiz ichiga kirib. Xo'p, 3-chi nuqtamizni tanlab olamiz. OK tugmasini bosdik va razbivka nuqtasini bosamiz. Bravo. O'ng tomonga 21 gradus burishimiz so'rayapti. Biz izmerit nuqtasini bosganimizda mana yuqoriga 1 metr 87 santimetr ko'tarishimizni o'ng tomonga 1 metr 44 santimetr burishimizni so'rayapti. Ekranimizdagi mana bu gradus orqali orientir olsak bo'ladi.
İzmirit tugmasını basamız. Çapka 2 cm soruşumuz soruyordu. 10 tonluk. İzmirlik tugmasını basamız. Bu korunuşta bana razbifkamız amalga oşturuldu. Biz yana koordinat alanı korup tekşir oluşumuz mümkün. Ve x, y boyunca, balantli boyunca kanca hat okuyanımız tekşir oluşumuz mümkün. Kengi işimizi, yana sledüşü noktası orkali devam ettirişimiz mümkün bu arada. Etibarıyla uçun rahmet. Sağ olun.